Bu voqeani Hafiz al-Mizzi Ta'zib al-Kamol kitobida zikr qiladi. Va Ibn Javziya Sifatus Soffa va Ibn Shahin al-Ishorot fil ilm al-Ibarat, ya'ni tushlarni ta'bir qilish ilmi haqidagi kitobida yozadilar. Halaf Ibn Hisham al-Bazzordan, ya'ni Sulaymon ibn Hamzadan rivoyat qiladi. U kishi Hamza qiroatidagi ikki roviyning biri hisoblanadi. Halaf aytadi, Hamzaning shogirdi Sulaymon bir voqeani aytib berdi. Bir kuni men Hamza ibn Habib az-Zayyot oldilariga kirdim va u kishini yerda qattiq yig'lab yotganliklarini ko'rdim. Va men Alloh saqlasin dedim. U kishi menga nimadan panoh so'rayapsan dedi. Va aytdiki, men kecha tushimda qiyomat qoim bo'lganligini ko'rdim. Va u yerda hofizi Qur'onlar jamlangan edi. Men ham ular bilan birga edim. So'ngra bir buyuk ovozni eshitdim. U ovoz aytdiki, menga faqat Qur'onga amal qilganlargina kiradi dedi. Ya Alloh, bizlarni kechir, bizlarga rahim qilgin. Va menga faqat Qur'onga amal qilganlargina kiradi dedi. Va men ortga sarildim, ya'ni orqaga qadam tashladim. Va bu ovoz meni ismim bilan chaqirdi. Boshqacha qilib aytganda, u tushida kimningdir ovozini, uni ismini aytib chaqirayotganligini eshitdi. Hamza ibn Habib az-Zayyot qani? Men javob berdim. Men shu yerdaman. Ey Allohning nido qilguvchisi, men huzuringdaman. Shu payt bir farishta shoshib oldimga keldi va shu yerdaman. Ey Alloh, huzuringdaman deb aytgin dedi. Aziz birodar, bu so'zlarning ma'nosini tushundingizmi? Bu ovoz buyuk yaratguvchi Alloh taoloning ovozi edi. U bu ovozni farishtaning ovozi deb o'ylagan edi. Shuning uchun men shu yerdaman, ey Allohning nido qilguvchisi deb javob bergan edi. U aytadi, farishta menga shoshib kelib, shu yerdaman, ey Alloh, huzuringdaman deb javob bergin dedi. So'ngra men u aytganidek aytdim. Labbayk Allohumma labbayk va meni bir hovliga kirgizishdi. U yerda qorilarning jamoasi bor edi. Ular Qur'on o'qishar edi. So'ngra men yana bir ovozni eshitdim. La ba'sa alayk, senga zarar qilinmas. O'qi va ko'taril deb aytilindi. Alloh bizlarga, barchamizga bunday manzilatni nasib etsin. La ba'sa alayk, senga zarar qilinmas, o'qi va ko'taril dedi. So'ngra men o'zimni oq yoqutdan bo'lgan minbarda turganligimni ko'rdim. U sariq, yashil, qimmatbaho toshlar bilan bezalgan edi. U menga yana aytdi, o'qi va ko'taril. Va men turdim. Shunda menga An'om surrasini o'qi deb aytilindi. Va men o'qidim, lekin kimga o'qiyotganligimni bilmas edim. Ya'ni u bilmasdiki kim unga o'qi deb buyurganligini. Shunga qaramasdan u bu surani o'qidi. Men o'qishni boshladim. An'om surrasidan 60 oyat o'qidim. Men u zot bandalarining ustidan g'olib tur degan oyatiga yetganimda u ovoz menga, ey Hamza, axir men bandalarim ustidan g'olib emasmanmi dedi. Men ha deb javob berdim. U men bandalarim ustidan g'olib emasmanmi deganidan keyin kim bilan so'zlashayotganligini tushundi. U buyuk Robbimiz, yaratguvchi Alloh taoloning ovozi edi. U sen to'g'ri aytding dedi. O'qi dedi. Va men oxirigacha o'qidim. An'om surrasini tugatdim. So'ngra menga o'qi deyildi. Men A'rof surrasini oxirigacha o'qidim. So'ngra men sajda qilmoqchi bo'ldim. Ya'ni A'rof surrasining oxirida sajda oyati bor. Menga oldin qilganlaring yetadi deyildi. Ya'ni hayotda qilgan sajdalaring yetarli bo'ldi deb aytilindi. Va bu tushda go'yo qiyomat qoim bo'lganday edi. Va qiyomat kunida esa hech qanday vojibotlar qolmaydi. Va u menga sajda qilma ey Hamza deb aytdi. Kim senga bunda o'qishni o'rgatgan? Men Sulaymon dedim. Ya'ni Amosh, uning ismi Sulaymon edi. U to'g'ri aytding dedi. Sulaymonga kim o'rgatgan? Men Yahyo dedim. Yahyo to'g'ri aytgan dedi. Yahyo kimdan o'rgangan?
Abu Abdurrahmon as-Sulaymiydan. Abu Abdurrahmon to'g'ri aytgan. Unga kim o'qib o'rgatgan? Men sening payg'ambaringning amakisining o'g'li Ali ibn Abu Talib deb javob berdim. Ali to'g'ri aytgan. Aliga kim o'rgatgan? Men payg'ambaring Muhammad sallallohu alayhi va sallam deb javob berdim. U payg'ambarimga kim o'rgatgan dedi. Men Jibril alayhissalom dedim. Jibril alayhissalomga kim o'rgatgan? Hamza aytadiki, shu holda men jim turib qoldim. Va u ovoz menga aytdiki, "Ey Hamza, sen" deb aytgin. Men aytdimki, "Qanday sen deyishlikka jur'at qilaman?" U bu so'zni aytishlikdan hijolat bo'lar edi. Uning aqli Alloh bilan so'zlashayotganligini anglay olmas edi. Qanday sen deyishlikka jur'at qilaman? U sen deb aytgin dedi va men sen deb aytdim. U to'g'ri aytding, ey Hamza dedi. Va Qur'onning haqqi shuki men Qur'on ahlini darajasini ko'taraman. Ularni o'zim ikrom qilaman. Albatta, agar ular Qur'on bilan yashasa, unga amal qilsa. Ey Hamza, Qur'on bu mening so'zimdir va men Qur'on ahlini yaxshi ko'rganchalik boshqa hech kimni yaxshi ko'rmadim. Yaqinroq kel, ey Hamza, men yaqinroq keldim. Va u qo'lini g'oliyaga botirdi. G'oliya bu mushki ambardir. So'ngra u bilan meni yuzimni siladi. Va aytdiki, men buni faqat senga qilmadim, balki buni sendan yuqori va pastdagilarga ham qildim. Ya'ni sendan oldingi va keyingi qorilarga ham degani. Va kimki Qur'onni shu tarzda unga buyurilgani kabi o'qisa, uning manzilati mening huzurimda bo'ladi. Ya'ni qiyomat kunida uning ajrini o'zim beraman. Va ey Hamza, mening huzurimdagi narsa bu dunyo ne'matlaridan ziyodaroqdir. Bas, birodarlaringga ayt, shu xabarni yetkaz. Men ularni yaxshi ko'raman. Va ular uchun huzurimda men yaxshi ko'rgan bir maqom bordir va ularga ayt, ular tanlangan eng yaxshi odamlardir. Ey Hamza, izzatim va ulug'ligimga qasam. Men Qur'on o'qigan tillarni do'zox bilan azoblamayman va uni yodlagan qalblarni va unga quloq solgan quloqlarni va unga qaragan ko'zlarni do'zoxim bilan hech qachon azoblamayman. Men ey Alloh, ey Robbim, sen barcha ayb va nuqsondan pokdirsan deb ayt. Ey Hamza, mushafga qarovchilar qani? Ya'ni Qur'onni mushafga qarab o'quvchilar. Men aytdim, ey Robbim, Qur'onni yod olganlarmi? Ya'ni hofizi Qur'onlarmi? U yo'q dedi. Lekin men ularning ajrini o'z huzurimda saqlayman deb aytdi. Ya'ni Qur'onni mushafga qarab o'quvchilarni va uni yod olguvchilarning har biriga alohida ajr bor. Ey Robbim, Qur'onni yod olganlarmi? Ya'ni hofizi Qur'onlarmi? U yo'q dedi. Lekin men ularning ajrini, mukofotini qiyomat kunigacha saqlayman va u kunda huzurimga kelganlarida har bir o'qigan oyatiga ularning jannatdagi darajalarini ko'taraman. So'ngra Hamza o'quvchisi Sulaymonga qaradi va aytdiki, "Endi ham meni yerda dumalab yig'layotganimni malomat qilasanmi?" Mana shu Qur'on ahli bo'lgan Allohning suyuklisi Hamzaning tushi edi. Alloh bizlarning gunohlarimizni kechirsin va bizlarga rahim qilsin va bizlarni o'zining huzurida jamlasin.